Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bugungi mavzuyimiz mad. Mad so'zi lug'atda cho'zish, uzaytirish ma'nolarini anglatadi. O'zbek tilidagi muddat so'zi ham aslida shu o'zakdan yasalgan. Istilohda mad ma'lum harflar bilan ovozni cho'zishni bildiradi. Mad harflari 3 ta. Fathadan so'ng sukunlik alif. Demak, fathadan keyin ana bu yerda alif. Kasradan so'ng sukunli ya. Ya qachon kasra kelishlik kerak oldin? Hakim. Ha, yo ana bu yerda yo bo'lyapti. Undan oldin kasra kelishlik kerak. Hakimun. Zammadan so'ng sukunli vav kelsa. Ana bu yerda vav, vavdan oldin nima? Zamma kelishligi. G'afurun. Ushbu harflar tabiiy mad harflari hisoblanib, bir alif ikki harakat miqdorida cho'ziladi. Tabiiy matga misollarni ko'rib chiqaramiz. Ushbu holatda mana kitabun. Demak, alifdan oldin fatha bo'lishligi kerak. Kitabun. Va vavdan oldin zamma kelishligi kerak. G'afurun. Vavdan oldin demak zamma kelishi kerak. G'afurun. Hop, yodan oldin mana kasra kelishi kerak. Hakimun. Hakimun. Ushbu holatda mana uchala holatda kitabun hakimun hakimun kitabun g'afurun hakimun degan joyimizda 3 tala vav alif yo harflarini tabiiy mad holatida ko'rib turibmiz. Kitabun g'afurun va hakimun. Yodan oldin kasra, vavdan oldin zamma, alifdan oldin fatha kelish kerak. Ana shu holatlarda tabiiy mad bo'ladi va bir alif miqdori 2 harakat cho'zilishi kerak.